Assalomu alaykum hammaga. Siz bilan Kardial. Bugungi videoroligimizda hozir prank qilib ko'ramiz. Podbor tashab ko'ramiz. Podbordan qanaqa muxlislarimiz kiradi va qanaqa reaksiyalar bildiradi. Ramik podbor tashi, meni podborimga faqat ruslar kiradi, deb bilmayman nima uchun. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Ketdi. Tish kim ketdi? Qarab chiqishyapti hamma. Alo, alo, mikro bor, mikro. O'zi bilar ekan. De, de, de. Sen o'sha youtuber kardinal? Ух ты. Siz kimsiz? Birga bir o'ynashga qilinayotadimi bu? Salom qani, Alek qani? Salomni pishirib yega o'ynaysan birga bir man bilan? Yo qilinayotmaydimi? Ух ты, gapirishga qara. Kibirmisiz, opa? Qiz bola bilan o'ynashga qilinayotmayaptimi? Ehe, vizifmi bu hozir? Birga bir man bilan, a? Da, sen bilan. Qilinayotadimi? Ну, давай shartdan o'ynaymiz, surpriz. Давай. Yutqizgan odam nik almashtiradi. Bo'ladimi? Bo'ladi, agar yutqizsang, nikini tizza qo'yasan. Qutiy, tizza. Всё, bo'ladi. Agar siz yutqizsangiz, men oxirida aytaman nima qo'yishni nikni. Bo'ldi, go. Bo'ldi, go. Всё, ketdi. Qiz bola lekin boru. Shunaqa gapirib tashlayotdi, shunaqa vizif tashab qo'ydi. Gapirganiga yarasha yaxshi o'ynasa kerak, balki bilmadim. Kardian oilasi hozirgi o'yinga motivatsiya berish uchun shunday kanalimizga obuna bosib, like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni nimadir deb yozib qoldiring. Bu menga juda ham katta motivatsiya beradi. Podershka berayotganlarga katta rahmat va hozir qizni chaqiramiz. Ну, hozir главный bizada bitta maqsad bu qizni yutib burnini yerga ishqalishimiz kerak. Shunaqa xarakteriga yarashi. Ketdi. Yutqizmaslik kerak. Yutqizgandan keyin nikimni tizza deb qo'yaman. Tizza, prian tizza. Всё, o'yin boshlandi. YouTube kanalimiz 500 mingta podpishchik bo'lgani uchun juda ham katta konkursga start berdik. Konkursga Frankful 15 million so'mlik akkaunt, undan tashqari 30 ta raqam qolgan. Bularni yutib olish uchun birinchi bo'lib Telegramga kiramiz, postkoda xuddi shunaqa qilib kardinal qisqacha RP qisqacha bot deb qidiramiz. Ssilkasi opisiyada ham bo'ladi. Fake botlarga aldanib qo'ymanglar va botga kiramiz. Kirganingizdan keyin start tugmasini bosasiz. Va tiga 7 ta sahifaga obuna bosib chiqamiz. Telegram hammasiga xuddi shunday qilib obuna bosib chiqamiz. Va bu datiga 10 kun vaqt majbur barcha sahifaga obuna bosib chiqdim va barchasiga obuna bo'ldim tugmasini bosaman. Telefon raqam yuborgandan keyin xuddi shunaqa xat sizga ham keladi. Tabriklayman, siz konkurs qatnashuvchisiga aylandingiz. Sizning tartib raqamingiz 1052. Hammaning tartib raqami har xil bo'ladi. Kimning tartib raqami 6 mart kuni streamimizda kelib chiqsa, o'sha tartib raqam egasiga RP yoki akkaunt sovg'a qilaman. Botning ssilkasi optionada bo'ladi. Atigi 2 minut vaqtingizni ajrating, botga kiring va akkaunt yoki RP yutib oling. Hammangizga omad. Ya'ni juda ham qattiq o'yin. O'zi videoning maqsadi umuman boshqacha edi. Yoshlarni bir reaksiyasini ko'rmoqchi edim, lekin bu qiz qattandir kelib qoldi, boru, qattandir kelib qoldi. Chota gapirishi vashcha yoqmadi, boru. Bratan, ey bratan emas, ey nima deb chaqirishni ham bilmayman. Oxirida qanaqa nick berishimizni ko'rasizlar o'zingizlar. Normalni. Davay kardinal, sen hozir yutqizmasliging kerak. Internet qotibdi uni menimcha. Internet sizni to'g'rili, opa, opa. Headshot. O'zi odami bilan o'ynashyapsiz-da, hozir borib botsan deydi, tutasan deydi. Alo. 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 Boshqalar bilan ham lekin o'xshamadi. Tiqilib qoldim, boru tiqilib qoldim vagonga. Nu mayli. Maqsad bitta, yutish kerak bo'ldi. Bitta edi. Ay malatsi, ay malatsi, yaxshi o'ynayotgan lekin. Davay kardinal. Bitta edi. Vay glazov qurmoqchi edim, aylanib yotibdi. Всё, домой глазок де. Вау, хедшот. Қана қарылашды, эй, опача. Яхшы, яхшы, молодцы. Давай, кардинал, давай, кардинал.
Aha, rahmat. Davay, kardinal. Bum! Wow. Bot. Hehehe. Yana tili çıktı mı bu kızı? Yana yapırıp attı mı bu? Hehehe. Hop. Oyunun ahırı da yapleşemiz. Все. Все, домой. Молодцы. Блин, я твой ноги, а? Ну вот, хоп. Махиш не мади мимо. Просто. Охрыги. Шот. Хамасы на халк лады. Все. Мама, аши я петам, а? Ахлин, я твой ноги. Кибр хола бубки твотки. Убу. Aklim yetsa o'ynagan. Aklim yetgani uchun o'ynayapman. Tushunarlimi? O'ynang, xolacha, o'ynang, o'ynang, ha. Ha, ha, nima, nima, choy, chimu o'yna, o'ynang, o'ynang, ha. Qani u, qarilashlar, qani. Qani, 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 qani. Qani qarilashlar, qani. Nima, nima bo'lib ketyapti endi bu yerda? Bot, tuda, suda. Ha. Ha. Yo, всё. Ухти. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Вау. Яхшы, яхшы. Неме бу кызы тили ямон? Кимге керек шунака хатын? Коммент язып калдырыйлы. Кимде керек? Yaxshi, yaxshi, malatsi. O'yini gapirganiga yarasha yaxshi, lekin ba'zi gap yutish yutqizishda. Ey, ey, vstavay. Ovozi chiqmay qoladi, o'rganida, o'rganida gapirmaydi. Vay, glazo ko'rmoqchi edim. Vay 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 vay. Mayli. Mayli, mayli, mayli. Glazok azgina topolmay qo'ydim de joyini. Vay, choy, chumu, chumu. Nima, nima gap, nima gap? Bo'ldimi yuribsizmi xolajon? Qani u negativ basharadagi gaplar. Vay, malatsi. Aqlin yetsa o'ynagin. Aqlin yetsa o'ynagin. Papugaymi bu yoki bitta gap qaytaraveradi? Papugaymisiz, ey, bitta tegdi. Papugaymisiz, yapyo, yapyo. Krisa. Krisa? Ochib chiqyapman-u. Vay, glazo ko'rmoqchi edim. Aha, aha. Yapyo. I shot. Shotga qaramay, qaramasdan o'ynabman. Uzr, uzr, uzr. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. Ketdi. Всё, всё, всё. O'yin boshlandi. Xolajon, o'zingizga keling. Og'zingiz yomonligidan bittada o'lmayman, ko'ryapsizmi? Siz bittada o'lyapsiz, men bittada o'lmayman, chunki sizni og'zingiz yomon. Всё, всё, всё. O'zingizga keling, вот mana sizga bitta jest. Keling, keling, keling. Va, urg'onim rigit qilmay qo'ydi, lekin qoni to'kildi-yu, urg'on rigit qilmay qo'ydi. 2 minut vaqt, 2 minut. Bitta tegdi. Men yomon gapirmadim-u, men yomon gapirganim. Yo nimaga bitta o'lmadi? Nima yerga tiqmayapti? Davay, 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 davay. O'yna, sen normal o'yna. Ha? Nimaga bitta o'lmayapsiz? Menga o'xshab. The blue
Aha, headshot. O nesi normal oyna, o nesi unak oyna. Kuchinski mi bu? Kuchinskaya da, priyam. Kuak, muşt. Rahmat. Surprise kucha. Hozirnikini ko'ramiz nima qo'yishini. Hali 3 ta shot bor, lekin 3 ta shot ham. Zaryad. Zaryad. Alo. Kuchinskaya. The red team doesn't have a lot of time left. İyi glaz okurmoqchi edim. Alo. Siz ura olmaysiz lekin glazok opa. Opa, qarilab qo'ydingiz, nima bo'ldi? Nima bo'ldi qarilab qo'ydingiz? Всё, nikina, hozir shunaqa. Joski shart beraman. Oxirgisi nima edi? Oxirgisi qonni to'kildi-yu, lekin shotga hisobga olmadi. Lekin men erkak bo'lib tan olaman, yaxshi o'yinchi bo'lib tan olaman. 19 ta shot olisham, hamma qizlarga emas, qiz bola bo'lib zo'r o'ynadi, lekin prosta og'zi yomon ekan. Iy, qani endi u qiz? Shuncha gapirib. Durjadan chopdimi? Iy, qani u va'dalar? Shart berilish kerak edi. Bespokoyda turgan ekan. Alo. Nima endi mikrofonni o'chirib olgansiz? Ana qani qarillashlar, gapirishlar, tudim, sudim, bot, mod. Yutqizgandan keyin shuma endi. Oldimda odam bor edi. Men videolaringiz ko'rdim, bir ikkita otishganlaringizni. Hammasini montaj deb o'ylagan edim. Sizlab qo'ydingizmi endi? Sansirashlar qani? Shart nima bo'ldi, shart? Bajarasizmi? Da, va'da. Qiz bola bo'lib turib bajaraman. Bo'ldi. Nikizni bumaga deb qo'yasiz. I almashtirmaysiz bir hafta. Qo'yasizmi? Bo'ldi bu. Всё. Gapio, lekin mart qiz ekansiz, priyam. Ko'cha, gapirishli, xarakter. Ko'proq harf sig'ganda tualetnaya bumaga deb yozib qo'yardingiz, mayli. Shu joyda podershkada bo'lamiz, hozir kutib olaman nikni almashtirishni, lekin hozir shunday drujadan o'chirib yorsa boru, shunaqa alam qiladi. Shuncha o'ynab, video olib, o'zi videoni tematikasi umuman boshqa edi. Bu maga xola. Alo. Tilvatdi menda. Da, tabriklayman yangi niklar bilan. Yarashdi lekin priyam. O'zingizga mos nik topdik oxiri. Bu maga keyin qarayman bunaqa katta gapiravermang ham yerda. Men prosta gapirmadim sizga unchalik. Qiz bola bo'lganingiz uchun. Sog' bo'ling, men ketdim. Video juda ham qiziqarli va zo'r bo'ldi. Men qiz bola bilan video olmoqchi emas edim. Prosta podbordan odamlarni chaqirib, muxlislarni reaksiyasini ko'rmoqchi edim, qanaqa bo'lishini. Atak mana bu qiz qattandir kelib qolib, o'zicha vizovga chaqirib, nimadirlar deb baribir yeb qo'ydi. O'sha uchun katta gapirib qo'ymanglar. Har doim bir xil bo'linglar. Kontentimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga like bosib, obuna bosishni unutmaymiz. Video kontentimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bosing, videoga like bosing va kommentariyaga yozib qoldiring. Yana shunaqa prank va chiroyli kontentdagi video olaylikmi yoki yo'q, kommentda o'zingizlarning fikrlaringizni kutaman. Hammalarga omad, podershka berayotgan har bir insonga katta ko'p rahmat. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr. Siz bilan Kardinal bo'ldi. Sog' bo'linglar.